kun.uz muxbiri Farg'ona viloyati Quva tumani hududida poyezd va Damas rusumli avtomobil to'qnashgani haqidagi xabarlarga oydinlik kiritdi. Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi tomonidan berilgan ma'lumotga ko'ra, 3-dekabr soat 8:15larda Qo'qon lokomotiv deposi mashinisti N. Qo'chqorov boshqaruvidagi 63-12 sonli shaharlararo Qo'qon-Andijon Marg'ilon yo'nalishidagi 6 ta vagon ulangan elektropoyezd Oxunboboyev Quva temir yo'li hududida harakatlanayotgan bo'lgan. Poyezd Quva tuman Guliston mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 279-kilometr 3-peketga yetganida yo'nalishning o'ng tarafidagi qo'riqlanuvchi temir yo'l kesishmasidan haydovchi M. Dehqonov boshqaruvidagi Damas avtomobili ochiq shlakbaumdan chiqib kelib, elektropoyezd bilan to'qnashgan. Poyezd avtomobilni urib yuborishi oqibatida Damasdagi 8 kishidan 3 nafari halok bo'lgan va 5 nafari tan jarohati olgan. Ma'lumotlarda hodisa yuz bergan payt temir yo'l kesishmasidagi svetoforda to'xtash signali yonib turgani, lekin shlakbaum ochiq bo'lgani aytilgan.